Qo'lida xo'rozqan tutgan qizaloq. Ko'zlaringda yaltirab turibdi ko'z yosh. Sog'inch tatalagan qalbingni evoh. Mitti yurakchanga in qurgan bardosh. Dada, dada deya biron tillaring. Musqaymoq olib keling, kelsangiz deysan. Bemehr otangni ko'pda ishlari. Muzqaymoq o'rniga va'dalar yeysan. Onang yoningdadir. Mehrli quchoq. Topsa tutqazadi senga bir ushoq. Yuragim butuni sensan deydi-yu, g'arib shu jonida ming bitta yamoq. Oshxonada idish yuvadi tinmay. Arzon vositalar idratgan qo'lim. Ijara uyga ham pul yetkazolmay, o'sha ishxonada o'tkazar tuni. Yaratgandan insof so'ray otanga. Mehrini keltirsin. Yana muzqaymoq. Hamma havas qilsin sening baxtingga. Qo'lida xo'rozqan tutgan qizaloq.